Amir Temur, hamma joyini bosib olishdan oldin u avval qayerni bosib olgan? Bilasizmi? Albatta yo'q. U birinchi bo'lib o'zini bosib olgan. Hammaga salom. Sizlar bilan Zizozi. Bugungi videoga xush kelibsiz. Qani do'stlar, yaxshilab o'rnashib olamiz va mazza qilib ushbu videoni tomosha qilamiz. Unutmang, bu yerda shiddat yo'q. Bu yerda sokinlik topasiz. Yo'q, stop, Zizozi. Bunaqasi ketmaydi. Biz boshida kelishgandik-ku. Amir Temurni esla. Uni sheriklari kelishini poylaymiz. Shundan keyin davom etamiz. A full-fledged tank has been dropped. Mana do'stlar, rejamiz ish bermoqda. Ikkinchi dushmanni ham osonlik bilan o'ldiramiz. Qani, boshladik. Airdrop has been delivered. Qaranglar. Ular bir-biriga bunchalar mehribon bo'lishmasa, bu esa bizga qo'l kelmoqda. Shunday davom etamiz. Endi musiqani biroz pasaytiramiz. Va hozirgi bo'layotgan vaziyatga baho beramiz. U hozir uyning ichida. Mana endi tashqariga chiqdi, yana uy ichiga kirdi. Bo'ldi, u meni bu yerda emasligimni anglab yetdi o'zicha. Ammo katta xato. O'zimiz e'landi. Do'stlar. Biz yolg'izlikda harakat qilyapmiz. Biz taktika qo'llashimiz kerak. Yo'q. Biz boshqa guruh hamsini o'ldirib qo'ydik. Bizga aynan 4-chi dushman kerak. Biz uni yo'q qilsak, maqsad ketgan bo'lamiz. Mana u. Shamoning umidi. So'nggi tomchisi. Amir Temurni eslaymiz. Amir Temurni o'zimizni bosamiz. Va shoshilmasdan. Bitta o'ta. Afsuski. Bo'ldi, yetarlicha. Biz uni qo'rqitib oldik. Endi ortga chekinamiz va qayta hujumga. Ergalik ko'ramiz. Bilaman, u chap tomonimdagi qoya ustida. U meni otishni kutib turamiz. U bunchalar tez. Yaxshi. Kela bor va biz maqsadimizni amalga oshiramiz.
بولد دوستلر گودرزا او گروهنین سونگه عزاسی ایده اتریات یک قلنده بز مقصدمزگه گیرشتیک کینگی واقعی اوتابس اینده ایسا یانگی خیلویه و یانگی آدملر اوه بز سنیپر نشان آسته دامز این دوگرم ده سنیپر نین شراخچاسی یانب دردده بز سیکلیک بلن اپتیچ کلارمز ده تونده بولامز و اونه این سنیپر نه بز خودی که بویردن کلکن قلب گوسته دامز اگر بز بونو دلی آرسک اونو هم کینگ اولچه سفته ده آلب گیت دامز گل کل آقا من هم بلیمسه گردینگیز می دوستان بز براز شاشمدیک و امر دیمورش نه اسلادیک یعنی که اوزمزنه باسک تون بر اکی اچ کلینلر کلو ویلینلر بو اینده باشقه خکایه دیویل سنگیز ارشاسیز بزگه ینگه مهمانلر گیلیب قوشیلده قورمز قنه بلنگه مقل شده و قایتر ازده حرکت لانشده آردمزده بیده مهمان بز براز شلغه مهمز گیده ساز برنس دمان این ایکیم سیمه عجایب چونسی ایسا یاک گردینگیز می دوستلر هر کم یه هم اوز جانه عزیز بز ایسا باشا گروه هزاسی من یک گلنگن آدم نوکنیز بولد دوستلر بزنه بو یرده قلدگن باشقه اشمز قولمده کینگی نقطه بولمز و اوز استمزده اشلشنه دوام اتدرمز وضعیت که ماستشیم اونده قنده حرکت قلنش گرکلگنه اقل بلن اویلن و برموقلر آرقالی اون عمل داشدیم کینگی ویدیولرده گرشکنچه خیر سلامت بولیم